Assalomu alaykum. Savdo sayohat kanali obunachilari. Yuravering. Yuravering, ha. Hozir biz Xitoyning Urumchi shahriga kelganmiz. Bugungi sanamiz 23-mart. Ha, oyoq kiyimlarni o'ptimlari. Aha, Abdurahmon akam ham shu yerda. Oyoq kiyimlarning zo'rlari bor. Oldin ham bir video qilganmiz. Ozmoz bu yerlarda. Hozir yo'l-yo'lakay o'tib ketyapti turdik. Video qilib qo'yapmiz. Shunaqa oyoq kiyim bilan shug'ullanadiganlar, pastel, sochi, dasturxon, kiyim-kechak, parfyumeriya, Xitoy sovunlari. Qo'yingki shu Xitoyning narsalarini olib kelib sotaman deydiganlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni ham qoldiramiz. Xitoyga olib kelish xizmatlarimiz ham bor. Juda ko'p tovarlar. Adyolar deysizlarmi? Hamma yo'q. Dasturxonlarmi? Qani bo'ldi? Dasturxon do'konga kiryapmiz hozir mana. Hozir sizlarga 1-2 minut video qilib qo'yaman-da, keyin narxlar bilan tanishib boshlaymiz. Nimaga narxi bilan aytmayapsiz desiz, endi har xil nimalar bor-da, buni sotuvchilar ko'radi, oluvchilar ko'radi. Ular ham qanaqadir bo'lishlar shekilli. Dasturxonlar ko'raverasizlar. Buni ama zo'rchiban materialimiz zo'r. Original ne original chiqadi. Bo'ldi, bu yoqlarni ham ko'raylik-chi. Hammasi jo'ziq tushgan 60lik, 50lik. Bo'ldi. Hozir nima qilamiz? Mana shular ham zo'r ketyapti-da, mana shu dasturxonlar ham-chi. Mana kilomliklari buni. Ha. Mashlar narxi qancha ekan, so'rangchi? To'sho, saqoja, jashiga. Mana mo'lari ham zo'r ekan.